pullarni jalb qilish texnikasi. Meditativ texnika. Demak, o'zingizga qulay bo'lgan holatda o'tirib oling va ko'zlaringizni yuming. Butun tanangizni, vujudingizni bo'shashtiring. O'zingizni butunlay erkin his etgan holda miyangizdagi barcha salbiy o'y fikrlarni butunlay chiqarib tashlang va ularni qo'yib yuboring. Tanangizni bo'shashganligini his etgan holda 21 marta chuqur nafas olib, nafas chiqaring. Nafas olib, nafas chiqargan paytingizda pul energiyasini tortyapman deb xayolingizdan o'tkazgan holda tanangiz bo'shashganligini va jimirlashlar paydo bo'lishiga e'tibor bergan holda his eting. Hayollaringizni tinchlantiring va aynan hozirgi daqiqalarda siz cheksiz pul oqimiga ega bo'lgan hissini tasavvur qilib chuqur nafas oling. Toki tanangizda jimirlash paydo bo'lguncha his qiling. Siz cheksiz pul oqimi bilan birlashganligingizni tasavvur qiling va siz pul magniti ekanligingizni his qiling. Istalayotgan pul oqimi ochilganini va siz o'zingizni pul oqimida ekanligingizni tasavvur qiling. Ijobiy va xursandchilikka e'tiboringizni jamlang. Pul oqimi qanchalik tezlikda hozir va shu yerda ekanligingizni tasavvur qiling. Istaklaringizni, hamma qirralarini aniq tasavvur qiling. Siz o'zingiz xohlagan pul oqimidasiz. Siz o'zingizni pul magniti ekanligingizni ko'ring. Va shu pul oqimida
ekanligingiz haqiqatan ham shu pul oqimiga erishganligingizni tasavvur qiling. Axir siz haqiqatan ham o'zingiz xohlagan pul magneti ekanligingizni anglab yeting. Siz xursandchilikdan butun tanangiz jimirlashdan pul energiya kirganini his qilyapsiz. Mana endi shu xursandchiligingizni kamida o'zingizda 60 sekund ushlab turing. Va tasavvur qiling. Osmondan ilohiy nur sizni poklayotganini ko'ring. Barcha tanangizni poklab va yomon energiyalarni ilohiy majalga bilan ishqalab yuvib poklaganini his etgan holda poklandingiz. Endi esa men poklandim. Men top-toza bo'ldim. Poklandim deb ayting. Va yana tasavvur qiling. Kuchli oqimda ilohiy energiya miyangizni markazidan kirib, sizni ilohiy energiya bilan to'yintirayotganini tasavvur qiling. Axir bu haqiqat. Sizning energiyaga to'yintirib bormoqda. Siz energiyaga to'yindingiz. Va Allohga hamd sanolar keltiring. Minnatdorman deb 3 marta ichingizda qaytaring. Bu ijobat bo'ldi. Ichingizda 21 marta men o'zim pul oqimida ekanligim va pul magneti ekanligimni bilaman deb xursandchilik hissi bilan yana Allohga shukronalar keltiring. Minnatdorman deb 7 marotaba ayting. Va shu istak, xohishlar ichida 5 minut yashang. Toki ong buni tushunguniga qadar va bu bajarildi deb 3 marta qaytaring. Tasavvur qiling, pul oqimiga ochilganingizda
cheksiz pullar sizga kirib kelishni boshlaganda hayotingiz qanday bo'lishini tasavvur qiling. Pullaringizni nimalarga sarflayotganingizni tasavvur qiling. Va 5 daqiqa davomida orzularingiz og'ushida cho'milib yuring. Ushbu meditativ texnikani kuniga 2 martadan doimiy tarzda eshitib yurishni unutmang. Va natijalaringizni albatta biz bilan bo'lishing. Marhamat, orzularingiz og'ushida 5 daqiqa miriqib, mazza qilib cho'miling. Omad sizga yor bo'lsin.